Ежегодно Земля теряет 24 миллиарда тонн верхнего плодородного слоя почвы. Более половины всех потерь приходится на Индию – 6 миллиардов тонн. Китай – 3,3 миллиарда тонн, США – 3 миллиарда тонн. Страны СНГ – 3 миллиарда тонн. Для образования плодородной почвы толщиной от 1 до 1,5 сантиметров требуется более 100 лет. В Узбекистане из года в год наблюдается снижение плодородия почвы. С 1990 по 2020 годы содержание гумуса в почве снизилось на 10-15%. По результатам исследований Министерства сельского хозяйства Узбекистана, проведенных в период с 2018 по 2024 годы, на 21,4 миллиона гектаров пастбищ и сенокосов выявлено, что 13% или 2,4 миллиона гектаров площадей деградировали, а на 32% пастбищ растительный покров резко сократился. Hozirgi kunda bizda 4 million 200 ming gektar sug'oriladigan yerlarimiz mavjud bo'lsa, albatta ushbu yerlarimizni 47% da sho'rlanish holatlari kuzatiladi va bu sho'rlanishga qarshi tadbirlarni amalga oshirish muhim ahamiyat kasb etadi. Shuningdek, bugungi kunda yaylovlar haqida gapiradigan bo'lsak, yaylovlarimizni 13% da degradatsiya holatlari kuzatilmoqda. Va buni oldini olish va uni mahsuldorligini oshirish bo'yicha ham O'zbekiston qishloq xo'jaligini rivojlantirish strategiyasida alohida tadbirlar belgilangan. Va bu bilan biz o'sha yaylovlarda o'simlik qatlamini ko'paytirishga qaratilgan tadbirlarimizni aytib o'tishimiz mumkin. Расположенный в самом сердце Центральной Азии, Узбекистан – это страна, где древние земледельческие традиции столкнулись с современными трудностями. Здесь некоторые фермеры совершают революцию в внедрении устойчивых сельскохозяйственных практик, которые являются новым направлением в сельском хозяйстве по всему региону. На протяжении многих столетий сельское хозяйство служило прочной опорой этой страны. Но с усилением климатических изменений и нарастающим дефицитом водных ресурсов фермеры осознают, что традиционные подходы больше не способны обеспечить высокие урожаи. Это история почвозащитных и ресурсосберегающих практик в сельском хозяйстве. Движение, которое меняет не только то, как выращиваются сельскохозяйственные культуры, но и то, как живут и развиваются сообщества в меняющемся мире. Men o'zim yoshim Xudo xolasa 41 ga kiraman. Xotinim bor, 5 ta farzandim bor. Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani Savsan qishlog'ida tug'ilganman. Otam o'zi dehqon bo'lgan. Ham mexanizator, ham dehqon. Eski shu dehqonlardan biz yoshligimizda pomidor, piyoz yetishtirardik. Pomidor bilan piyozga ko'p mehnat qilganmiz. Shu mehnatdan tug'ilganmizda, mehnat ichida tug'ilib katta bo'lganmiz. Shu halol ishlab, halol topib. Фермер Джамшид Ачилов из Камашинского района Кашкадаринской области последние 6 лет проводит фундаментальные изменения в сельском хозяйстве, такие как прямой посев, хранение остатков сельскохозяйственных культур и диверсификация посевов. Juda puch bo'ldilar men. Yerga ishlov bermay, qayroqda shunday bo'lib bug'doyimizni mana ekishni boshladik. O'tgan yilga no'xat ekdi o'rni. O'tgan yilgi shu haligi hashak no'xat joyi, shundaymi? Hashak no'xatni o'rni. Mayarni o'zi mana nam bo'lib turibdi-da. Hashak no'xat mana qovoqlari mana. Qo'l bilan bemalol nima qilsa bo'ladi, chunki
haydalmaganda bu mana o'simlik qoldiqlari bo'lgani bu namlikni ushlayapti-da bu hozir bu yerda. 6 лет назад Джамшид перестал пахать свои поля. Его соседи и знакомые фермеры подумали, что он сошел с ума. Но теперь посмотрите на эту землю. Она в прямом смысле ожила. В ней гораздо лучше удерживается влага и множатся дождевые черви. А главное, это то, что фермерские расходы Джамшида уменьшились более чем на 30%. Ha, 100 kilo, 110 kilo. 100-110 kilo atrofida ekadi hozir. Shunday. Ekish chuqurligi qancha bo'ldi? 5-6 santimetr. 5-6 emas, 5-6 dan sal chuqurroq. Sal chuqurroq qilamiz. 5-6 dan keyin miqdorini mana bu kamaytir, 100 ga qo'y. Bir yili sayozroq ekilmaz aka, 3-4 santimetrga. Bir yomg'ir bo'lib o'rtada nima bo'luvdi-ku? Hammasi chiqdi. Chiqqandan keyin nam o'rtada bir yomg'ir yomg'ir ana shunisi chatoq bo'ldi. 50%, 40% patira qildim-da. Ana shu narsa nima kerak endi? Chuqurroq ekamiz. Shuning uchun sal chuqurroq ekamiz. Chuqurroq eksak, ertaga misol uchun yog'ingarchilik ozgina bo'lsa, urug' chiqishini ham bilmaydi. U yetarli darajada, masalan, 50% lik namlikni olmaydi. Zo'r. Bo'ldi. 6-7 santimetr atrofida chiqadi. Bu 6-7, bu yaxshi. Mana shu o'simlik qoldiqlari bu yaxshi ushlab turibdi-da hozir. Endi haligi 10 tezlikda haydayverasan, o eng kam 10 tezlik bo'lsin soatiga. Boshladik. Yerlarda hachaklab qolish kerak. Mana chirindilar borda yerda. Yerda qolgan mana shu chirindilar yerlarni yopib turish kerak. Yerlarni yopib tursa, yer nam saqlanishi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa, qirg'oqchilik yillari kelsa ham, og'ir yillar kelganda ham bizning yerimizdan hosil olsak bo'ladi. Yerni yaxshilab qarasang, yer yilni boqadi, yer ro'zg'orni boqadi ular. Buni orqasidan yaxshi daromad qilamiz. Nonsiz hayot yo'qda o'g'lim. Nonsiz, suvsiz hayot yo'q. Bu non, biz hozir faqat non bilan shug'ullanyapmiz. Фермеры, такие как Джамшид, снижают свои риски и улучшают здоровье почвы, выращивая несколько культур. Bizda mana shu almashma ekish bor. Bug'doy ekkan yerimizga o'tgan yili bug'doyga aralashtirib, hashaki no'xat ekkanmiz. Hashaki no'xat o'zidan yerga 50 kilodan 120 kilogacha ammofos tashlab ketar ekan. O'shaning hisobiga ham yerda qushlanish, o'sha oziqa yetarli bo'lar ekan. Bu texnologiyani qo'shni fermerlarimiz shu
tarzda eksa, biz mana shu qurg'oqchilik yillari ham qiynalmasdan o'tib olamiz. Bemalol o'sha hosilni olamiz. Ikkinchidan yerni unumdorligi saqlanib qoladi. Qishloq xo'jaligida qishloq xo'jaligi ekinlarini diversifikatsiya qilish nafaqat atrof muhitga o'z ijobiy ta'sirini ko'rsatadi, tuproq sharoitini, sifatini yaxshilaydi, balkim shu bilan birgalikda qishloq xo'jaligi ekinlarini diversifikatsiyasini tashkil etish bu iqtisodiy samara ham beradi. Buning asosiy yutuqlaridan biri ichki yoki tashqi bozorda qishloq xo'jaligi ekin turlarini yoki qishloq xo'jaligi ya'ni mahsulotlarini bozorimizda ta'minotini ta'minlashga ham o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Va shu bilan birgalikda yurtimizda va global miqyosda ham mana shu yangi agrotexnologiyalarni shu bilan birga o'sha diversifikatsiyani tashkil etganda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. В регионе, где каждая капля воды важна, инновационные водосборные технологии превращают засушливые земли в плодородные сады. Эти полукруги задерживают быстротекущую дождевую воду. Вода глубоко проникает в почву, обеспечивая влагой корни деревьев в течение нескольких месяцев после прекращения дождя. Каждый круглый барьер может собирать воду с площади в 10 раз превышающий его собственный объем и собирать дождевую воду в нужном месте. Yarim oy shaklida qilingan sxemamiz. Shu yerga to'planadigan yog'ingarchilikda hammasi hisob-kitobga olingan. Qancha suv to'planishi, masalan, qancha yog'ingarchilik bo'lganda qancha namlik to'planishi, shunga qarab qilinayotgan ishlarimizdan bittasi. Bu bir-biridan xalaqit qilmaydigan suvlar ketib to'planadigan joylar bilan qilingan. Mana shu yerdan keladigan yog'ingarchilikni shu yerdan to'g'ri foydalanish maqsad shu mana shunday joylarga suvlarni to'plab namni saqlab qolish. O'sha namni bu yil masalan qanday yil kelishidan qat'iy nazar daraxtimizga yetadigan nam bo'lish kerak-da, xudo xolasa. Dala qanday dala? Bu baraka. Xurmoga baraka. Baraka. Yaxshi ekan. Dala qanday? Yaxshi, xudoga shukr bo'ladi. Manalari bor, qalin ekan, mana qalin. Урожай в этом году на 50% выше, чем у соседей Джамшида, которые занимаются традиционным земледелием, а его расходы на 30% меньше. Расчет прост. Но настоящим испытанием любой системы земледелия является не урожай нынешнего года, а стабильность самой земли.
Mana hozir qarasak, mana shu yerda o'zida bir 40 ta mana nima don turibdi-da, 40 ta don. Keyin yana donlarga e'tibor berib qarasak, donlarimiz to'la. Shaffoflik degan narsa bor, shishasimonlik deymiz biz. O'sha shishasimonligi ham yaxshi. Bu har tomonlama o'zini ko'rsatyapti. Mana shu bug'doyimizni ham hosildorlik jihatdan yaxshi bo'lganligi, ham don sifati tomonidan yaxshi bo'lganligini ham ko'rsak bo'ladi. Yerga ishlov bermasdan ekkanmiz, o'g'it me'yorini to'g'ri qo'yganmiz, ekish me'yorini to'g'rilaganmiz. Bularning hammasi bir joyda jam bo'lib, oxirgi natija bug'doyni donini hosildorligiga ijobiy ta'sir ko'rsatyapti. Mana hozir qarasak, mana tuprog'imiz, mana. Tuprog'imiz hali ham o'sha tuproqda nam bor. Shunday. Bu tuproqdagi namni borligi shu donni to'la bo'lishiga mana shu ham sababchi. Shu donimizni to'la bo'lishi hosildorlikni belgilovchi asosiy ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Джамшид не сожжет солому после сбора урожая, как другие. Она послужит одеялом для почвы, защитит ее от ветра и солнца. Остатки постепенно будут разлагаться и питать следующую культуру. Ko'rib tursiz, juda ham qattiq o'sha namlik lapatga o'tadigan darajada emas. Shuning uchun biz bu yerdan o'sha namlik chiqmagandan keyin kovlashni to'xtatdik. Bir xil dala, yonma-yon dala, ekin turi ham bir xil, hamma tomoni bir xil, ozuqalari ham bir xil, iqlim sharoiti, tuproq sharoiti hammasi bir xil, lekin ko'rib turibsiz, o'simlikning o'sish va rivojlanishida ancha farq bor. Bu yerda hozir mana bu namlikni aniqlovchi sensor 7-6 ko'rsatyapti-da. Bu degani o'simlik so'lish namligidan ham tushib ketgan namligi. Tuproqdagi gektariga suv zaxirasi taxminan 1200 metr kub. Bu degani juda past ko'rsatkich bor deganida. O'simlikning o'sish va rivojlanishida ham qancha farq bo'lganini ko'rib turishingiz mumkin-da. Sababi nimada? Faqat bittagina texnologiya ekish uslubi yerga ishlov bermaslik bilan farq bo'lgan. Endi savol tug'iladi-da, bo'pti, bitta yerga ishlov bermasa shuncha farq bo'lib ketadimi? Deyish mumkin-da savol. Ha deb javob beramiz. Nima uchun desangiz, yerga ishlov bermaganingizdan keyin bunda tomirlar saqlanib qoladi-da. O'zi tuproqni himoya qiluvchi va tuproqni resurs tejovchi texnologiyalar 3 ta narsa kiradi-da. Birinchisi yerga ishlov bermaslik, ikkinchisi o'simlik qoldiqlarini qoldirish, uchinchisi esa almashlab ekish. Mana bu biz yerga ishlov bermadik, o'simlik ildiz qoldi, undan tashqari o'simlikning qoldiqlari ham bu yerda qolgandan keyin yerni usti nima tabiiy darajada qoplanadi, ya'ni mulchalanadi. Mulchalash bo'lgandan keyin ustida somon bo'lgandan keyin, ya'ni yerdagi bo'ladigan evaporatsiya, tuproqdan bo'ladigan bug'lanish kamayadi o'zidan. Undan tashqari, yana tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, azotli o'g'itlarni o'simlik tomonidan foydalanish koeffitsiyenti oshib ketadi. Sababi nima uchun desangiz, tadqiqotlarda sof holda 200-250 kilogramm gektarga berilsa, misol uchun aytaylik, g'o'za misolida olaylik uni, berilsa, uni faqat o'simlik 40% ni o'zlashtirar ekan, qolgan 60% atmosferaga uchib ketar ekan. Nimani hisobiga? Yerda qoplama bo'lmaganligi hisobiga-da. Biz bu yerda o'simlik qoldig'ini qoldiryapmiz, shuni hisobiga bug'lanish kam bo'lyapti va bu o'simlikni azotli o'g'itlardan foydalanish koeffitsiyentini oshiryapti-da. Endi yuringlar, hozir narigi dalaga boraylik. Ham olamiz. Mana ko'rib turibsiz. Farqi bir 50-60 metr. Absolyutna, mutlaqo bir xil tuproq sharoiti. O'g'it me'yori ham hamma narsasi bir xil. Lekin aytib o'tganimdek, yerga ishlov bermasdan to'g'ridan to'g'ri ekish uslubi bilan ekilgan uslub. Bu uslub bu yil ayniqsa o'z ifodasini yanada amaliy tarzda topdi. Nimaga desangiz, aprelning oxirgi 10 kunligi va mayning boshidagi issiqlik anomal issiq bo'ldi bug'doylar uchun. Ya'ni odatda bunaqa issiq bo'lmas edi. Shuning uchun bu paytda nima bo'ldi? Yerdan evaporatsiya kuchli bo'ldi. Va buning natijasida o'simlikdan ham o'sha paytda transpiratsiya bo'ladi. Lekin yerda
yetarlicha namlik zaxirasi bo'lmaganligi uchun mana ko'rib turibsizlar, o'simliklar qovjirab o'smay qoldi. Lekin bu uslubda yerdagi namlik zaxirasi katta. Shu nuqtai nazardan nima bo'ldi? Bu yerda yetarlicha o'sib, unib rivojlandi. Hozir biz yana bir amaliy isbotini ko'rsatish maqsadida bu yerdan bir kesma kovlaganmiz. O'sha kesmani hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana namlik sensori. Bu degani quruq vazniga nisbatan 17% desa, misol uchun 1 tonna tuproqda 170 litr suvni tutib turibdi deganda bu. Bu hozir 50 santimetrdan olingan tuproqlar. Ya'ni buni hisoblasangiz hektariga taxminan 2800 metr kub suv zaxirasi bor degan. Shu sharoitda ham bizda bu yil harorat keskin ko'tarilishiga qaramasdan mana shu hududlardan 1,5-2 tonnadan hosil olindi-da. Lekin xuddi qo'shni dalalardan 5 sentner hosil olindi. Uzoq 10 sentnergacha borishi mumkin gavjum joylarda, lekin bunaqangi hosildorlik ularda bo'lgan yo'q. 20 yildan beri shu texnologiya bilan shug'ullanyapman-da. Fermerlarimiz aytadi, faqatgina mahsulotni, qishloq xo'jaligi ekinlarini biz shudgor qilib yetishtirishimiz mumkin deydi. Chunki ishonmaydi. Ular aytadi, o'g'itni begona o'tlar bosib ketadi deydi. Shuning uchun shu ko'pincha fermerlarni olib borib ko'rsataman-da mana. Mana bu haydalgan yer, begona o't bor. Bu haydalmagan yer, begona o't bor. Qani farq? Ikkalasida ham bor. Aksincha, agar yerga ishlov bermasdan ekish texnologiyasini sekin-sekin fermerlar joriy etib borsa bor-ku, u begona o'tlarni biz kamaytiramiz. Nimaga? Chunki begona o'tlar masalan bir marta tuproq tagiga tushdimi, o'sha tuproqni tagiga tushgan bo'yicha qoladi, chiqmaydi. Biz nima qilamiz? Shudgor qilgan paytimiz tuproqni tagiga tushgan urug'lar tepaga chiqaramiz bizlar. Ikkalasini o'zimiz almashtiramiz, sun'iy almashtiramiz. Bizni holda tabiiy bo'lganligi uchun tuproq tagiga tushgan urug' boshqa chiqmaydi. Ana shu tomoni bilan biz yutamiz. Mana Braziliyada oxirgi masalan 40 yilda yerga ishlov bermasdan ekish texnologiyasi joriy etgan fermerlar gerbitsidni ishlatadigan miqdorini kamaytirishdi. Nimaga? Chunki begona o'tlar soni ham kamaydi. Begona o'tlar turlari ham kamaydi. Keyin aynan mana bug'doy bo'yicha gapiradigan bo'lsak, bug'doy masalan kuzgi ekin bo'lganligi uchun o'sha begona o'tlar, o'sha paytda chiqqan begona o'tlar hammasi kuzda o'lib ketadi, qishlab o'tmaydi. Qishlovdan o'tmagandan keyin bahor kelganda bug'doy o'zi yaxshi o'sadidan bug'doy o'zi qisib tashlaydi. Bu texnologiyaning asosi seyilkada. Agar seyilka bo'lmaydigan bo'lsa, bu texnologiyani joriy etib bo'lmaydi. Chunki seyilka mana bunaqa qattiq yer bor-ku mana. Mana shunaqa qattiq yerga kiradi-da bu. To'g'ridan to'g'ri ekish texnologiyasi nimaga biz yaxshi deyapmiz? Chunki bu tuproqda namlikni yaxshi ushlab turadi-da bu. Aynan lalim yerlarda namlikni ushlab turilishi biz uchun juda ham muhim. Chunki biz bu yerda barcha narsa osmondan tushadigan yog'ingarchilikka qaragan. Yaratgan bizga beradi, o'sha bergani bo'yicha ishlaymiz. Bermasa bo'ldi, hech narsa qilmaymiz. Lekin biz hech narsa qilmaymiz deb o'tirishimiz kerak emas-da. Эта технология дала новый импульс и традиционному для Узбекистана хлопку. Переход на посев без вспашки позволяет фермерам выращивать хлопчатник с меньшими затратами и большей рентабельностью, и при этом почти не травмировать почву, экономить воду и снижать нагрузку на природу. Bu selkamiz boshqa selkalarga qaraganda yaxshi tuxum tashlashi afzalligi 160 ming, 170 ming 1 gektarga tashlagan. O'sha payti bahor paytida tashlagan. Endi hozir boshqalarga nisbatan orasida sonligi, ko'raki, hosili ko'p. Bittasida nechta ko'rak hosil bo'lgan hozir? Bittasida hozir 29 ta. 29 ta demak ko'rak. Ana shundan endi nechtasi ochilgan hozir? 18 tasi ochilgan. 18 ta. Demak, yarmidan ko'pi ochilgan hozir. 60% ochilgan. 60% ochilgan. Lekin hali sizlar definitsiya qilmadinglar. Yo'q, hali definitsiya qilmadik. Yerda haydamasdan to'g'ri ekilgan bu. Saralkadan, texnika pulidan ekonom qildik. Gektariga 2 millionga yaqin. Mana yerga ishlov bermasdan ekish texnologiyasini kelajagi qanday deb o'ylaysan? Bu narsani men bu yil birinchi ko'rib turishim. Zo'r bu, men bunaqangi hosildorlik kutmagandim to'g'risi.
Misol hozir yonimdagi fermerlar, bu qo'shni fermerlar o'zi ko'rib turibdi hosilni. Uji mana shu texnologiya o'tmoqchilar. 50 gektar paxta ekkan bo'lsak, 100 million so'm biz shuni o'zidan iqtisod qilyapmiz biz. Bu paxtada ko'pincha dalaga suv bermayincha ochilmasdi. Hali bitta suv berdik. Mana 60% ochilgan. O'zi avval 4 marta sug'orardik paxtani. Demak 3 marta suvni iqtisod qilib qolgansiz. Ha. Важную роль в успехе узбекских фермеров является отбор засухоустойчивых семян. Житель Шахрисабского района Мирабит Акя контролирует процесс очистки семян. Этот передвижной завод позволил очистить более 300 тонн семян засухоустойчивых культур только в одном районе. Такие люди, как Мирабит Акя, не только внедряют почвозащитные и ресурсосберегающие технологии, но и адаптируют их к особым условиям региона, а именно к орошаемым площадям. Здесь выбирают семена из культур, которые дают лучший урожай в местных условиях. Эти семена хранят генетическую память об успехе в нашей особой среде. 2024-yil iyun oyida FAO'dan buğday saralash, tozalash uskunasini olib kelgandik. Bu uskuna juda fermerlar uchun bizlar uchun qulay. Buni o'zini olib boramiz, 100-200 tonna o'sha joyda tozalab ishlab ketaveramiz. Soatiga где-то o'rtacha 700-800 1 tonnadir. Bu degani 24 soatdan 4 soatdan teniga dam bersak, 20 soatga 20 tonna, 18 tonna tozalaymiz deganimiz. Moshni tozalaymiz, no'xatni tozalaymiz, simichkalarni tozalaymiz. Mana arpa, makka jo'xori, universal 5 ta 6 ta ekin turini tozalaymiz. Mana hozir biz 1 tonna g'allani oladigan bo'lsak, ko'p fermerlar tushunmaydi, g'allam yetmay qoldi yo u deydi, o'zini xohlagan joydan bug'doyni olib sepa. Lekin mana biz hozir buni oladigan bo'lsak, 1 tonna bug'doydan boringki 10%, 20% gadir uni xaslari, sechkalari chiqib ketadi, u yaroqsiz u. Fermer o'ylaydiki, men 200 kilodan sepolman yo 250 kilodan sepolman deydi. U adashadi. 250 kiloning ichiga 50 kilosi yaroqsiz turibdi yo 30 kilo turibdi. Urug' qancha to'liq toza bo'lsa, saralangan bo'lsa, uni uchanligi baquvvat bo'lib, o'sha yerdan oziqani tez o'zlashtiradi. O'tgan yili shuni ekib 60-65 sentr olgan bo'lsak, mana hozir 80-85 o'zi bo'day o'zi aytib turibdi. Mana buni o'saman degancha makkanimday bo'laydi-da. Практика посева по новым технологиям внедряется по всему Узбекистану. В июне после уборки пшеницы фермер из Бухарского района Фахреддин Зарипов сажает кукурузу прямо в стерню, без всякой подготовки или вспашки. Не будет преувеличением сказать, что 2 урожая зерна с одного поля в год – это еще одно преимущество почвозащитной и ресурсосберегающей технологии. FAO'ni loyihasi bo'yicha bir 3 yildan buyon ish olib boryapmiz. Birinchi yili bir 5 gektar joyga sinab ko'rdik, ekdik. Mana o'tgan yili bir 20-30 gektar joyga ekdik. Bu yil ham bir 40-50 gektar joyga o'zimiz fermer xo'jaligi. Faqat urug', unga ham xuddi o'shanday, xohlasa gibrid urug'dan eksin, xohlasa o'zimizni eski jaydari urug'dan eksa ham hech qanday nimasi yo'q buni. Bunda keyin kultivatsiya qilinmaydi. Buni bitta yaxshi joyi hozir, agar o'zini o'g'it beradigan disklari ham bor, moslamasi bor. Agar gektariga bo'lsa 150 kilo, bo'lmasa 100 kilo bo'lsa ham amafos bilan bir 20-30 kilo kali qo'shib eksak agar, shu unib chiqayotgan jarayonda 5 kundan keyin oziqlanish boshlaydi. Chirindilar hammasi shu samon qoldiqlari, hammasi birinchi suvdan keyin, hozir ham xuddi shunday bo'lgan. Birinchi suvdan keyin muncha hosil qilib o'zi tabiiy o'g'it bo'lib, yana buni nam saqlashga ham, tuzlarni ko'tarishga ham hammasini oldini oladi. Bedeksid azot tugnakchalari bor, havodan olib yerni yaxshilaydi. Mosh eksak ham xuddi shunday bo'ladi. Bu narsani ikkinchi hosilni ham olib turib, 3-4 yildan keyin buni sifatini yerni o'sha bedda ekkan yeringizdan ham yaxshi bo'ladi. Bu narsani nima uchun shudgor qilmasdan ekamiz deyapmiz? Yerga sug'orilgan suvimiz 40 santimetrgacha shudgor qilindiki, 20 kunga suvga keladi. Bu usulda ekkanimiz 1 oyda ham suvga kelmaydi, 40 kunda ham suvga kelmaydi.
Mana shu keyinchalik suv tanqischilik bo'lsa ham ikkita suv bilan aytgan o'sha hosilimizni yuqori hosil olib bilamiz bunga. Bu undan yengil sug'oriladi, 3 marta kam suv talab qilinadi. Shu orqali iqlimga 100% moslashib ketadi. Oxirgi o'rish jarayonida ham xuddi shu dalaga kelib, ana kuni bilan 90 kun, 95 kunga yig'ishtirib olib, yana bundan keyin boshog'li donni bug'doy bo'ladimi, arpa bo'ladimi, ozuqabop boshog'li donlarni ekib, yana unib chiqaradi. Спустя время урожай кукурузы отличный, и благодаря тому, что Фахриддин Зарипов сэкономил на вспашке и некоторых расходах, его прибыль с гектара увеличилась на 40%. Достижение Фахриддина означает новую модель для интенсивного сельского хозяйства, которое производит больше продукции, используя меньше ресурсов и защищает окружающую среду. Mana shu yerimizda 90 ming tup ko'chada ekilgan. Hozir zishligidan ko'rinib turibdi. Xo'sh, bu 80 ming tup qolgan taqdirda ham Xudo xolasa bu 75-80 tonna hosil olamiz silos. 1 gektar 75-80 tonna beradi. Pishib yetilganda o'sha dumbul fazasida, aynan o'sha silosga o'riladigan payti, o'sha kombayn o'radigan qismini olib hisoblagan taqdirda ham 1 kilo 200, 1 kilo 100 gram chiqadi. 80 ming tupi endi bu aytganda 90 tonna bo'ladigan bo'lsa, baribir yerga ham qoladi, yer atroflari bor, boshqasi bor, o'shalarni qoldirib hisoblasak ham 80 tonna bemalol olib bilamiz deb aytib bilamiz biz. Olib yuribmiz. Помимо внедрения новых технологий посева, учеными и фермерами в Узбекистане проводятся масштабные работы по восстановлению деградированных земель. Борьба с опустыниванием идет тихо и, казалось бы, незаметно. Но стоит взглянуть на пастбище с высоты птичьего полета, сразу видно, что хоронить его еще очень рано. В рамках проекта ФАО «Касиум-2» на огороженной площади в 55 гектаров деградированных пастбищных земель были высажены засухоустойчивые кормовые растения. Эти растения не требуют много воды и обеспечивают качественный корм для мелкого rogатого скота. Eng ko'p oqsil moddasi saqlanadi. Shu uchun qo'y qishda buni yaxshi yeydi namlangandan keyin. Ozginagina kepak sepib bersangiz agar 3 oyga semirtiradigan qo'yingiz 1 oyda semiradi. Но самое главное, здесь восстанавливается экосистема. Появляется жизнь в виде насекомых и мелких животных. Корни растений предотвращают эрозию почвы, а различные виды поддерживают агрофитоценоз. Bu alpag'ona, bahorgi barra o'tlar. Ana shunday o'simliklardan bu yerda 12 xil o'simlik ekkan edik. Bitta variantini ekkandim men, Gumomax ishlatib, chogonga ishlatgandik. Haqiqatan ham chogonni urug'ini Gumomax bilan ishlov berib, suspenziya qilib, urug'ni ekkanimizda urug' sifati palnasenimiz 78% ni tashkil qilgan edi. Tabiatda bular 30-35 dan oshmaydi. Yana ikkinchi variantni ham biz qilib ko'rdik urug'chilikda. Gullash oldidan suspenziya oziqa yer ustidan qilib Gumomax bilan ishlov berdik. Keyin mana bu otalanib sekinlik bilan yon tomondan qanotchalar hosil qiladi. Yana parashyut yana tarqalish uchun eng asosiy vosita qanotchalar. Salgina shakllangan paytda agar ishlov bersangiz, yana urug' 90% gacha sifatli va har bir urug'ning diametri mana bu ona o'simlikdan olgan diametriga nisbatan 2 mm, 3 mm kattalashganini ko'rsatyapti. Ya'ni urug'ning sifatini oshganligi shundan ham bilib yirik urug' bo'ladi, ya'ni undan keyin zarodishni olib ko'rsangiz agar, zarodish ham nisbatan katta ham uzun. Bir agar 0.8-1 mm ni tashkil qilgan bo'lsa, urug'lik paytida biz ishlov berganimizdan keyin 1.8-2 mm gacha uzunligi oshganligini ko'ramiz. Murtagda. Qarakol qo'yini yaxshi rivojlanib o'sishi uchun, yaxshi egiz qo'zilar berish uchun, qishda, yozda, yilning 4 faslida mustahkam organizm bo'lishi uchun kamida 20-30 xil cho'l o'simliklari turlari bo'lgan taqdirdagina u qo'ylar yaxshi yashaydi. Yaxshi rivojlanadi, yaxshi avlod beradi. Shu nuqtai nazardan buni
Biz qo'shimcha ravishda qishki qiyinchiliklar sodir bo'lganda buni qo'yishda foydalanadi. Bu yil bahorga bu yana katta daraxtlar Bu urug'chilik bu asosiy yo'nalish bo'lsa, lekin mana bu agrofitosenozda hosil bo'lishi eng katta yutuq bo'ladi. Хорезм – регион, в котором мастерство выращивания риса передается из поколения в поколение на протяжении веков. Но сегодня и здесь внедряются новые практики. Предки современных фермеров были бы очень удивлены, увидев это. Эта система дождевального орошения использует на 60% меньше воды, чем традиционные методы. Hozirgi kunda Shola darasida ekish jarayonlari olib bormoqda. Здесь выращивают высококачественные саженцы риса и продают излишки другим фермерам. Yomg'irlatib, sug'orish uskunasi yordamida shola ko'chatini yetishtirish bo'yicha o'tgan yili mana shu Tamarqada birinchi marta tajriba ishlari olib bordi. 15 million so'mlik ko'chat sotilgan. O'tgan yilga nisbatan bu ham birinchi ko'chatini sotib, orqasidan o'ziga yana ko'chat qilib, yana qancha hosil oldingiz bu yerdan? 1 tonna shola olingan. 80 sentnerdan shola bergan. Demak, bugungi kunda respublikamizda suv tanqischiligi ro'y berayotgan muammoli vaziyatda keyingi bosqichda mana shu texnologiyalardan foydalanishni davrning o'zi taqozo qilmoqda. Erta bahorda, ya'ni aprel oyining 2-dekadasidan keyin suv tanqischiligi sababli shola ko'chatini ekish imkoniyati bo'lmaydi. Mana shunaqa paytlarda artezan quduqlar orqali shola ko'chatini yetishtirish imkoniyati faqatgina mana shu yomg'irlatib sug'orish uskunalari yordamidagina amalga oshirilishini mana shu dalamizning o'zida guvoh bo'lishimiz mumkin. Bundan tashqari, bu dala bilan bu dalaning farqi mana shu yerda yaqqol ko'rinyapti. Hosilni ham vaqtli olayapti. Hosildorlik ham yuqori bo'layapti. Hamda bitta dalaning o'zidan 2 marta samaradorlik ko'rsatkichiga ega bo'lgan hosil olinyapti desak ham mubolag'a bo'lmaydi. В Хорезмской области фермеры выступают против традиционных методов и лидируют в выращивании водосберегающего риса при сохранении культурных практик. Они все еще выращивают рис, несмотря на дефицит воды, ведь используют лишь небольшую часть для полива. Точно так же здесь выращивают и другие культуры. Atrofimizdagi tomorqa xo'jalik egalari ekish texnologiyasini, yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini afzalliklarini bilganligi sababli ikkita mana shu dalada bu yil mana bundan tashqari yana ikkita, ya'ni jami 3 ta yomg'irlatib sug'orish uskunasi yordamida ko'chat yetishtirildi. Bu texnologiyaning afzallik taraflaridan bittasi bu umumiy shola ko'chatini yetishtirish uchun sarflanadigan suvlarni 30% gacha iqtisod qiladi. Урожай после применения таких технологий на 20% выше, чем у соседей, которые используют традиционные методы. Но самое главное – использовано меньше воды. Поэтому здесь можно выращивать овощи на сэкономленной земле. А чуть севернее, в Каракалпакстане, сельские жители делают биогумус для качественного питания земли. Кухонные отходы, навоз животных, остатки сельскохозяйственных культур – все это корм для дождевых червей. В течение 3 месяцев у них будет лучшее удобрение. Этот вермикомпост стоит дороже, чем химические удобрения. Растения растут сильнее, и почва остается здоровой на протяжении многих лет. Биогумус означает циркулярную экономику на самом базовом уровне. Ничего не пропадает зря. Все идет на благо почве и будущим культурам. 3 yil bo'ldi, 2022 yili biz boshlaganmiz. O'zimizdan ortganini o'zimiz sotamiz. Mana bu yilga 4 tonnani oshig'ida sotdim. Mana endi xudo xolasa bu joydan hozir
3 tonnaga qo'yib qo'yibmiz. Bu tarafda ham bor, mana aka. Tarafda ham bor, tarafda da bor. Jami 100 kvadrat metr yer buyum hozir chuvachangimiz bor. Как мы уже говорили, в Узбекистане идет тихая аграрная революция. Ее суть – бережное отношение к природным ресурсам и восстановление экосистем. И на передовой этой перемены стоят те, кто обеспечивает фермеров точной, актуальной и проверенной информацией, собранной с помощью самых современных технологий. Здесь, в научно-исследовательском институте почвоведения и агрохимии, специалисты и молодые ученые быстро освоили новые цифровые инструменты и решения на основе искусственного интеллекта. Теперь они помогают фермерам получать полную картину состояния земельных участков по всей стране. Быстро, точно и доступно. Axborot texnologiyalari GIS laboratoriyasi taqdim qilindi va mana shu laboratoriya yordamida tuproqlardagi jarayonlarni raqamlashtirishga katta e'tibor berilyapti. Bundan tashqari mana keyingi 2 yillikda FAO bilan hamkorlikda 4 ta loyihada ishtirok etyapmiz. Tuproq degradatsiyasi masalalari yoki kam ishlov berish texnologiyalari, umuman yerlarimizni, tuproqlarimizni asrash bo'yicha xalqaro tajribalarni bevosita biz o'sha bugun xalqaro ekspertlar bilan birgalikda respublikamiz sharoitlariga moslab shu jarayonlarni hududlarga tatbiq qilyapmiz. Institutimizda so'nggi yillarda GIS laboratoriyasi yordamida 2,5 mingdan ortiq tuproq sifatini baholovchi xaritalar, 1000 dan ortiq tuproq sho'rlanish kartogrammalari, 7,5 mingdan ortiq agrokimyoviy kartogrammalar, 150 dan ortiq tuproqlarning ekologik holatini baholash kartalari ishlab chiqilgan. Ushbu raqamli kartalarimiz qishloq xo'jaligi yerlaridan foydalanuvchilar uchun tuproq holatini o'rganish, tuproqlarni sifat baholash, mineral o'g'itlardan samarali foydalanish va meliorativ holatini yaxshilash hamda yerlardan samarali foydalanish imkoniyatini yaratib bergan. Hamma narsaning boshlanishi tuproqdan. Sog'lom tuproqsiz oziq-ovqat ham, mustahkam taraqqiyot ham, xavfsiz kelajak ham bo'lmaydi. Zamin fondi faoliyatini boshlagan paytdanoq tabiiy resurslarni muhofaza qilish, qayta tiklashga alohida e'tibor qaratmoqda. Chunki aynan ular oziq-ovqat xavfsizligi, iqlim barqarorligi va inson farovonligining poydevorini tashkil etadi. Biz resurslarni tejaydigan texnologiyalarni targ'ib qilish, agrobioxilma-xillikni saqlash va barqaror ko'kalamzorlashtirishni rivojlantirish maqsadida xalqaro hamkorlar, fermerlar, yoshlar va tadqiqotchilar bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Albatta, ta'lim va yoshlarni jalb qilishga alohida e'tibor qaratiladi. Yerdan oqilona va mas'uliyatli foydalanish dasturlari, faol insonlarni birlashtiruvchi platformalar orqali bilimlarni real harakatga aylantiramiz. Yerni asrash hayotni asrashdir. От пшеничных полей Кашкадарьи до рисовых террас Хорезма, от пастбищ Бухары до дворов Каракалпакстана по всей стране идет тихая, но настойчивая революция. Земля, которая годами истончалась, снова получает шанс. Каждый фермер, каждая семья, каждая новая практика – это шаг к тому, чтобы вернуть почве ее силу. Узбекистан не ждет будущего, он формирует его сам, капля за каплей собирая дождь, слой за слоем восстанавливая плодородие, сезон за сезоном возвращая земле жизнь. И однажды те поля, по которым сегодня бегают дети, станут свидетельством того, что мы сумели сохранить, восстановить и передать дальше. Не богатство, ответственность, не ресурсы, наследие. Земля говорит с теми, кто умеет слушать. И сегодня ее завещание в наших руках.